Tayyor yuradigan bizneslardan gazoblok ishlab chiqarish biznesi. Bu hozir kelajagi bor bizneslardan. Gazoblok uskunasini простой komplektdan tortib полный avtomat liniyalargacha qilib beriladi. Mana полный avtomat liniyasi xuddi shunaqa holatda bo'ladi. Masalan, 10 ta qolipi to'plamda, qo'shimcha qoliplar kelishilgan holatda bo'ladi. Avtomat резка si, xohlasangiz 220, xohlasangiz 380 da ishlaydigan, bular ham aqlli variantda. Chiqishlari, tushishlari, tezliklari регулировка qilinadigan holatda bo'ladi. Manaqa o'zini мешалка lari, dozatorlari bilan qumini ham, sementini ham, suvini ham hammasi tarozi orqali o'tadi. Masalan, ko'p joyda suvlarni tarozi orqali o'tmaydi. Bunda tarozi orqali suvlari ham o'tadi. Lenta qumini chiqarib berish uchun, qumini elab berish uchun o'zini vibratsiyasi, suv yo'nkisi. Ko'ryapsizlar, o'zini aqlli котёл lari bilan, aqlli котёл ham katta объём da, masalan, u 2000, 3000 kvadratni isitishga mo'ljallangan katta котёл lari bilan. Va manaqa sement bunkeri. Ko'ryapsizlar, katta заводской sement bunkeri. Sement o'zidan ham yutsa bo'ladi. Bu endi ancha foydali variant. Shneklarini ham ko'ryapsizlar, soqqali varianti. Haqiqiy заводской, kichkina motor, kichkina trubalardan qilib qo'yilmagan, ko'ryapsizlar. Katta varianti. Motorlari ham 11 kilovatlik kattasidan qilingan. Kimga shunaqa uskunalar kerak bo'lsa, butun СНГ bo'ylab полный avtomat deysizmi, avtomat deysizmi, hamma variantidan qilib beriladi. Kanalimizga a'zo bo'lib, layk bosishni unutmang. Ekrandagi raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar.